Инденим кием маркезы тақдим етеді. Yes, sizni ham izlamoqda. Opa, ana Timur, chiqib oldik, to'g'ri. To'g'ri. Keyin hozir salomlashdim, men savoldan boshlayman. Qarzang kimdan? Xo'p. Senga savolda. Xo'p. Orzuga ishonasanmi? Albatta ishonaman. Kim ishonmaydi? Yo'q, hop. Nima orzu qilasan masalan? Nimani? Vatanimizga kerakli inson bo'lishni orzu qilaman. Sen-chi? Menmi? Ha. Masalan, mana shu tarixiy filmlarda rol ijro etish. Zo'ra, orzinga yetkin do'stim. Ey, rahmat. Bilasan bugungi mehmonlarimiz kim? Yo'q. Qisman bo'lsa-da, menga o'xshab bolaligida niyat qilib, niyatiga erishgan insonlar. Keyin hozir salomlashib olaylik, keyin e'lon qilamiz. Xo'p. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va vatandoshlar. Televizorlaringizni pultini MTV telekanaliga sozlab o'tiribsizlarmi? To'ppa-to'g'ri. Yaxshi. Assalomu alaykum bizni sog'inganlar. Timur Ardam kishi. To'g'riladi. Bizni bugungi mehmonlarimiz tarixiy film Qo'qon shamoli film rejissyori Dilmurod aka Masaidov hamda ajoyib aktrisa Rayhona Fasadova. Assalomu alaykum. Inti shukiz ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizda bag'oyatda xursandmiz. Assalomu alaykum. Marhamat, joyingizni egallang. Biz esa boshladik. Yana bir bor assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ay yurtdoshlar, yana bir bor eslatib o'taman. Bizning bugungi mehmonlarimiz ajoyib rejissyor, kuchli rejissyor va aktyor Dilmurod aka Masaidov. Xursand bo'lib ketdilar. Hamda ajoyib aktrisamiz Rayhona Fasadova. Xo'sh, endi keyinlar tekis savollarga o'tamiz. Tekis savoldan oldim, bitta tekis choy bersiz. Ha, to'g'ri, shuni eslamoqchi edim. Bu choyimiz sizlarga, marhamat. Bu choyimiz xususiyatlari qandayligini aytib o'taymi? Bugun bolalikka qaytaradigan xususiyatini olib qo'ydik. Shunchaki rost gapirtiradigan xususiyatini qo'shdik. Marhamat, tatib ko'rib, undan keyin rost gapirtirib olaylik. Choy tasimizda faqatgina rost gapirishingiz kerak sizlar. Pechenyeni mazasi kelar ekan. Har gapda rost deb qo'shib turishingiz kerak. Yo'q, qo'shmaysiz, rost gapirasiz. Bo'ldi. Xo'sh, Dilmurod aka, birinchi savolim sizga. Endi rejissyordan boshlaymiz. Qo'qon shamoli filmi bu tarixiy janrda olingan film, shundaymi? Tarixiy mavzuda. Ha. Tarixiy mavzuda olingan film. Aha. 1809-yilda bo'lib o'tgan voqealar o'z ichiga oladi. Qo'qon xoni Olimxon o'ldirilib, uning ukasi Umarxonni taxtga kelishi. Aha, tushunarli. Bunday tarixiy filmlar olish uchun insonda juda katta jasorat kerak bo'ladi. Sizga bu jang og'irlik qilmadimi, qiyinchilik tug'dirmadimi? Umuman bu film qayerdan sizning miyangizga keldi bunday film olish tarixiy mavzuda? Yo, kino rejissyorning miyasiga kelmaydi, ssenarist miyasiga oldin keladi. U yozgandan keyin rejissyor buni o'ylab chiqib, qanaqa qilib bu yozilgan narsani ekranlashtirsa bo'ladi degan savollarga yechim topadi. Men ko'proq shu ishlar bilan shug'ullanganman. Endi ssenariyning muallifi, ya'ni o'sha kallasiga kelgan odam bu aynan qo'qonshunos olimi, ssenariy muallifi Zeboxon Qobilova yozganlar. Tushunarli. Mana shu tarixiy filmni muhitini yaratish uchun juda ko'p narsa kerak. Masalan, dekoratsiya, kiyimlar, grim, juda ko'p narsa. Siz bu masalada kim bilan maslahat oldingiz? Kimlar bilan hamkorlik qildingiz? Tarixiy film o'z nomi bilan tarixiy film. Mana shu yerda o'tirgan odamlar hammasi
zamonaviy odamlar, mana yigitlarimiz ham birortasida namoylov, nosaqol bor hozir. Ko'rsatdim. Hozir menda ham zamonaviymi ko'rinishim. Birinchi vazifalardan bittasi o'sha agar bu yerda o'tirgan odam yigitlarni ham hammasiga soqol qo'yadigan, ozgina soqollarini o'stirsa, ruscha so'z bor, bu kinoni tilida faktura beriladi. Agar soqoli yo'q bo'lsa, yopishtiriladi. Bu faqat keyin undan keyin kostyumlar, hozir biz kiyayotgan kostyum-shimlar bu ot mingan davrdagi kiyimlarga umuman o'xshamaydi, bular hozirgi zamon kiyimlari va Toshkent City'da tarixiy kino olib bo'lmaydi. Shuning uchun biz tarixiy 1809-yildagi Qo'qon City'ni nima deydi, bunyod qildik, dekoratsiyalar qurib. A, qurildimi dekoratsiyalar? Dekoratsiyalar qurildi. Yo'q, qoyili. Qiziqchi ekansiz siz. Rostdan ham. Hozir aytib o'tding, dekoratsiyalar qurildi. Qayerda qurildi? Qiyinchiliklar bo'ldimi yoki qiziqarli voqealar bo'ldimi? Endi mana hozir biz bilasiz, shaharni yaratish bo'lganda, demak. Butun boshli shahar deb kinoda ko'rsatiladi, lekin dekoratsiya aynan qaysidir burchaklar deymizmi, qaysidir ko'chalar va uylar, bir 20 ta xonadondan iborat mahallalar qurildi. Voy bo'. Endi mana hozir biz Qo'qon deb o'rganib qolganmiz shaharni, lekin biz filmda nomini Qo'qon shamoli dedik, odamlar adashib ketmasligi uchun gap qayer haqida ketayotganligini oldindan bilish uchun. Lekin film ichida, filmdagi so'zlarda ishlatganimizda Qo'qon emas, aynan tarixda atalgan nomi bilan, ya'ni Qo'qand nomi bilan atadik biz filmimizni. Ichkaridan Qo'qon nomini tilga olganimizda va dekoratsiyalar qurilishiga 2.5-3 oy vaqt ketdi. Biz syomka jarayonini boshlaganimizda ham dekoratsiyalar qurilayotgan edi. Eng oxirgi biz suratga olish ishlarini aynan dekoratsiyada olishga mo'ljallagandik va bundan tashqari hozirgi kundagi Qo'qon shahrida markazda joylashgan Xudoyorxon o'rdasini ichkari qismlarida kinoni tilida interyer deyiladi. Interyer suratga olish ishlarini o'rdan ichida oldik. Aha. Siz yana to'ldirib ketadigan gaplaringiz bormi? Bular faqat to'liq javob beradilar. Rejissyordan qo'rqayapsizdan boshqalar taklif qilasizlar. Nega aynan Qo'qon shamoli? Biz filmni ko'rdik, u yerda faqatgina og'irda bir shamol bo'ladi, o'sha pardada ventilyator bilan qilingan menimcha. Qo'qon shamoli filmida umuman ventilyator ishlatmadik. O, shamol. Vetrodoy, ya'ni shamol bergich degan apparaturalar bor. Lekin film bu o'sha to'g'ri ma'nodagi shamol to'g'risida emas. Qo'qon tarixida aynan so'z bor, Qo'qon shamoli degan siyosiy tus berilgan, bu o'sha majoziy ma'noda va siyosiy tus berilgan so'zdan kelib chiqqan holda biz o'sha bosh qahramonimizga berilgan tus sifatida filmni Qo'qon shamoli deb nomlaganmiz. Aha, tushunarli. Filmdan maqsad nima? O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan rejissyor rolini olish men tarixiy film degandan keyin maqsad. Yo, maqsad. Yoki hozirgi yoshlarga tushuntirishmi o'zingning tarixingni o'rgan? Masalan, ba'zi bir yoshlar bilmaydi o'zining tarixini. Aksincha turistlar kelib, boshqa mamlakatlardan kelib, bizning tariximizni o'rganib ketishyapti. O'zimizdagilarda ba'zi birlari hatto o'zining tarixini bilmaydi. Ba'zi birlari demaylik, ko'pchiligimiz bilmaymiz. Aynan men Qo'qon shamoli filmi doirasida Qo'qon to'g'risidagi maktab doirasida berilgan darsliklardan, masalan, qaysi yili qaysi Qo'qon xoni xonlikka kelgan, qachon ketgan degan oddiy raqamlar bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlari bilardik, lekin mana shu 1 yil 2 oy davomida suratga olish ishlari jarayonida Qo'qonliklarni, ya'ni Qo'qonliklarni o'sha davrdagi kiyinishi va 200 yil yashagan 1708-9 yillardan boshlab to 1900 yillargacha o'zini hayotini kechirgan Qo'qon xonligini odamlari nima bilan mashg'ul bo'lgan, ular qanday mehnat bilan mashg'ul bo'lgan, u yerdagi madaniyat va adabiyot namoyandalari qanday ijod qilgan, bularni ichkariroqdan xonlar oilasida nimalar bo'lgan, shularni o'rganishga harakat qildik va bizni o'rganganimiz xudo xohlasa filmni ko'radiganlar uchun ham bir balki bir ilm sifatida, balki o'sha Qo'qon xonligini bir kichkinagina debochi voqealarni o'rganish sifatida kino tariqatida, kinoni ko'rinishida balki yengil bo'lar, chunki hamma kitobxon emas. Hozirgi kunda afsuski o'sha kitob o'qishni yaxshi ko'rmaydigan, kino ko'rishni yaxshi ko'radiganlarga o'sha tarixni bir ozgina bilib olish uchun bir manba bo'lsa kerak. Tushunarli. Hozir film haqida gapiryapmiz-ku, bir narsa qolib ketyapti. Filmdan ko'nglingiz to'ldimi o'zingizni? Bu sizga ham savol. Ha, rolingizdan ko'nglingiz to'ldimi? Umarxondanchi? Film juda ham ajoyib, lekin rolimdan unaqa 100% ko'nglim to'lmadi. Nimaga? Rejissyor
bilamiz yoki o'zingiz. Nimaga rejissor ayib bo'ladi o'zim? Yo'q, qo'rqib ketganimni qani? Nimaga qo'rqaman? Ichoyim qolib ketibdi. Endi o'zim aybim bilan bo'lganini har bitta ijodkorda masalan bo'ladi, aktyor aktrisada rolini o'ynab qo'yib, ertasi kuni voy, mana shu joyni mana bunday qo'ynasam bo'lar ekan-a degan fikrli bo'ladi. Keyinchalik yana ham tarixiy kinolarni ko'rib, yana ham malikalarni, qirolichalarni ko'rib, voy, mana shu yerda shunaqa qarash qilib qo'ysam bo'lar ekan degan joylari ham bor. Men ham uyda o'tiraman deb, voy, mana shu savolni aytaman. Endi sizga filmlar rolining ko'yningiz bo'ldimi? Agar ijodkor o'zini qilgan ishidan juda ko'ngli to'lib ketsa, bu demak ijodkor bo'lmaydi. Albatta ko'ngil to'lmaydi. Biz qilgan ijodimiz o'sha kundagi, shu kungacha insonni har bir o'tgan kuni ilm, ya'ni o'rganish bilan o'tadi. Hozirgi kunda filmni tayyorlab bo'lganimizdan keyin, mana bu yer qolib ketibdi, bu noto'g'riroq fikr bo'ladi, lekin boshqacha ko'z bilan, uni bir yangicha qarash bilan agar boshqatdan olish imkoni tug'ilganda mana bu epizodni boshqacha olgan bo'lardim, yoki bo'lmasam agar imkonim bo'lib shu filmni bu epizodini boshqatdan suratga olish imkoni bo'lsa, men buni bunday qilgan bo'lardim degan fikrlar ko'p bo'ladi. Aynan shunday fikrlar biz choyxona epizodimizda bor edi. Choyxona epizodimiz. Demak, o'zingizga yoqmagan o'sha joy. O'shaning uchun kinoga qo'ymadim bu epizodni. Chiqmadimi? Mana kecha ko'rdim deyapsizlar, choyxona epizodi yo'q. Juda katta epizod bor edi. Mana massa bilan bir 50 ga yaqin odam urush, janjal bor edi. O'sha suratga olganimizdagi ozgina bir yetishmovchiliklar sabab bo'lganligi uchun biz majbur bo'ldik shu epizodni kinoni ichiga tiqmaslikka. Lekin aynan o'sha syomkada biz juda boshqacha ishlagandik, mazza qilib ham ishlagandik. Chunki endi kino bu, haligi odamlar o'ladigan sahnalari bor edi, bir-birlariga pichoq tiqadigan. Pichoqni tiqadigan. Siz yo'qda kamonni bo'yniga tiq etsang chiqadigan joylaringiz bor edi. Endi u yerda faqat rejissor, aktyor sifatida ichkarida yo'q edim. Qo'qon shahri. Yomon ekan taradam ekan. Farg'ona viloyatini o'sha aktyorlarini yiqqanmiz o'sha epizodga. Juda to'polonli sahna. To'polonli sahnaning oxirida mirshablar kelib to'polonni bosish kerak. To'polon bosilgandan keyin hammang tiz cho'k deydigan so'z bor. Xo'p. Bizi choyxonani egasi, choyxonachi o'lish kerak edi. U gapirgan gapi uchun choyxonachi o'ldirilgan. Bu bitta dublda olinadigan kino. Agar bu yerda biladiganlar bo'lsa, uzmasdan kamera, krupniy, obshiy, srednyi hammani olib yuradi. Mana chalaverasizlar, kamerani o'zi xohlagan odamini olib yuradi. Xuddi shunaqa choyxonada kim o'tiribdi, kim yiyapti, kim urushyapti. Janjal boshlangandan keyin choyxonachiniki biz pichoq tiqib o'ldirdik. O'lib yotuvdi. Yotuvdi. Endi kinoda o'lib yotuvdi. Endi aktyor tirik, lekin obraz choyxonachi o'lgan. Keyin mirshablar kirib, "Hammang tiz cho'k" degan joyida choyxonachi ham shart turda tiz cho'kib oldi. Keyin meni savolim bo'ldi, "Aka, hech narsani to'xtatmadik, buzmadik. Siz o'lganini ham eslatmadim. Siz nimaga turib oldingiz?" desam, "Mirshab tur deyapti, turmay bo'ladimi?" deydi. "Ey, bo'ldi." Juda bir haliga aktyorlar yonimizdagilar hammasi yarim soatgacha o'ziga kelmadi. Juda qiyin, chunki haliga narsalar, kosalar, piyolalar uchgan u yoqdan bu yoqqa. Tegadi albatta. Rostmaniga. Rostmana. Yo'q, kino haqqoniy bo'lish uchun ozgina bir fidoilik kerak. Juda kallasiga tegmasa ham yelkasiga tegadi nimadir. Tegmasam qochib qolaman desa, biz aytib qo'yamiz otadiganlarga, tegsin, sal jonli chiqadi. Mana shu javobingizdan yana bitta savol tug'ilyaptiki, nimaga tarixiy film deganda hamma joyda kimdir kimdirni o'ldiradi, kimdir kimdir kallasini oladi? Nimaga aynan shunaqa? Yo'q, zamonaviy kinoda ham janriga qarab, boyevik kino bo'ladigan bo'lsa, boshidan oxirigacha otishma bo'ladi. Bitta bosh qahramon hammani qirib ketaveradi-ku. Endi bu tarixiy film. Hozir ko'ryapsizlar, o'zingizlar juda zamon rivojlanib ketgan, dinamika deymizmi, globallashgan bir hayot ichida yashayamiz biz. Hamma narsa tez, hamma narsa uni bo'lgan paytda tomoshabinlarni biz endi bu badiiy to'qima albatta. Bu o'sha filmni kecha ko'rdinglar o'zingizlar. Juda unaqa o'ldir-so'ldirlar ko'p emas. Ko'p emas, to'g'ri. Me'yorida. Keragicha o'sha me'yordan juda oshirib yubormaganmiz va qon ko'rsatilmagan, juda qattiq. Lekin tomoshabinlar, hozirgi jahon kinosini kuzatib borayotgan tomoshabinlarga ozgina nafslarini qondirish uchun bizni bergan epizodlarimiz bor. Aynan qiziqarliroq bo'lishi uchun ey deb kimgadir kimidir rahmi kelishi uchun yoki bo'lmasam bilib qoldimi degan savol bo'lishi uchun berdik. Endi savol Rayhon opaga, Sardor Tayirovga to'xtasak. Sardor Tayirov ikkita klip oldilar, to'g'rimi?
Kilifogalarni ham biladilar. Voy, o'zim o'ylagandagi bilaman. Ikkalasida ham siz o'ynadingiz. Nimaga? Tinchlikmi? Chunki ikkinchisi birinchisini davom bo'lgani uchun o'zim o'ynadim. Ha, uchinchisidan chiqib qolsa davomi? Yo'q, uchinchisini endi xudo xolisi bo'lmaydi. Uchinchisi bo'ldi, lekin boshqa shularga, boshqa aktyor, boshqa aktrisalar bilan bo'ldi. U yerda baxtingiz topolmasa yuradingiz, bu filmni baxtingizni topdingizmi? Filmda, Marqon. Top berishdi. Kim yordamida? Albatta. Ssenarist yordamida. Albatta ssenarist. Filmni kuchaytirganman uni. Keyin qirib qo'yganlar. Keyin jo oshib ketib qolsa, keyin qirib qo'yaman, bo'ldi, ketdi. Tushunarli. Har bir film bo'lgandan keyin qanchalik yaxshi chiqsa ham baribir tahlil, tanqid bo'ladi. Kecha ham bo'ldi. Ha, eshitdik. Ya'ni o'sha podshohni boshiga kiyib olgan qirmizi rangdagi sallasi. Siz bunga nima deysiz? Nimaga aynan qirmizi rangdagi salla kecha yo'q edi. Kecha yo'q edi, lekin munosabatlar, bu munosabatlar Facebookda bo'ldi. Aha. Chunki posterda, rasmda meni dizaynerim, o'sha poster qiladigan dizaynerim aqli jo'shib, hali to'q jigar rangini qirmizi qizil qilib qo'ygan va o'shanga munosabat bildirilgan. Mumkin emas, men shuni tushunmadim. Nimaga bunaqa deyishdi? Biz mana musulmonmiz. Aha. Musulmonchilikda juda to'q qizil va to'q sariq ranglarda erkak kishini kiyinishiga u faqat bosh sallaga taalluqli emas, bo'lsa asli butun kiyim o'shana rangda kiyinishga qaytariladi. Bu ayollarga xos chaqiruvlarga rang deyiladi. Shuning uchun aynan shu tarafdan, diniy tarafdan bizga urg'u berishganda Facebookda munosabat bildirishganda shiya bo'lib qoladi. Ya'ni mazhabi boshqa bo'lib qoladi. Umarxon shiya bo'lmagan, bizga o'zimizga o'xshab sunniy bo'lgan degan fikrlarni bildirishdi. Men hech narsa demadim, lekin unaqa narsa yo'q bo'lganligi uchun men munosabat bildirmadim. Film zo'r chiqqanu, lekin bo'rini yomon qilsalar. Shu bo'ri rolini o'ynamayapti bor-ku. Yoqmadi menga bo'ri. Nimaga u sal kelish kerak edi, o'rgatmadingiz siz rejissyor bo'lsangiz. Yo'q, rasa kelgan edi u. Aytayapman, kesdik. Nega montaj qildinglar bo'rini? Endi o'zini qo'ysak chilib qo'yardi. Biz rosa itlari ham o'ynatdik. Bo'riga o'xshaydigan it topib keldik. Bo'ri bosar. Biz xohlagan narsani aktyor sifatida to'liq qilib bera olmadi it. Ha, masalan, gonorarni yaxshi bermagansiz-da. Kelishib yaxshi bo'lmadi. Itga gonorar yo'q edi, ovqat bor edi. Tushunarli. Hop. Nega Bobur akani o'ldirasiz? Filmni boshida. U nima yozib qo'ydi bechara Bobur aka yo'ldoshib? Tarixda shunday bo'ldi. Chunki Bobur yo'ldoshib o'tdi. Bobur yo'ldoshibga sanchi nimada? O'q Olimxonga, Umarxonning akasi Olimxonga sanchildi. Ha, u film, ha? Men tasavvur qilib ordim-da. Yo'q, Bobur yo'ldoshib. Nega bir savolda barcha o'zingiz olgan filmlaringiz 9 ta film olgansiz, ha, adashmasam. Barcha filmlaringizda o'zingiz rol ijro etgansiz va shu filmda ham sizdan boshlangan bu film. Nimaga u gonorar yaxshi keladimi yoki bo'lmasa, sal kamroq nima deydi, rasxod bo'ladimi? Yo, agar sezgan bo'lsanglar, men bilan boshlanib, men bilan tugadi, mana bu film bo'ldi. Tugadi endi qo'yinglar. 4 marta chiqaman, xolos, bir og'iz gapi yo'q. Cho'ntalasida ham kamon otib ketaverasiz. Endi bu eplagan odam qiladi buni. O'zingiz otganmisiz? Aldamang. Yo, agar kamon bo'lsa, bitta nishon bo'lib tursanglar, otaman. Mana nishon. Faqat mana shu yerda. Yo, yo'lingiz bor ekan. Bir narsada tushunmadim. Nahotki u shohni qo'riqchilar tushunmagan. Ikkalasi ham bir xil joydan, bir xil chasi kirgan. Nega shunga aql yetmagan? Buni bitta odam qilgan-ku deb. Shu haqida o'zingiz hech o'ylab ko'rmadingizmi? Buni o'ylashga agar sezgan bo'lsanglar, filmda Umarxon onasini bilan kelib, o'zini akam meni o'ldirmadim deb aytgan joyida bir gapi bor. Men hozir bu narsalarni orqasidan qidirib, men buni albatta tayyorlayman. Vaqtim yo'q, lekin payt keladi, men buni tayyorga albatta yetaman deydi va Xudoni o'zi yetkazadi uni oxiri qandoq bo'lganini, nima bo'lganini, buni buyurtmachisi kim bo'lganligigacha. Film 2 soat bo'ldi, deyarli 2 soat bo'ldi. 1 soat 51 minut. Ha. Endi rost gapirishga qasam, choy ichib qo'ydim shuning uchun. Albatta. Nega umuman gapirmagansiz? Siz u yerda soqov rolini o'ynaganmisiz yoki hech kim sizga ovoz bermagan? Siz mana ishlarni o'zingiz ovoz bermaganmi? Kuchli ichki monologlar. Hozir rolingiz haqida bir gapirib bersangiz, hozir sizga to'xtalamiz. Zerikib qoldi. Bular faqat endi qiyinlar faqat. To'g'ri. Endi savolim javobsiz qoldi sizdan. Aha. Rolingiz haqida gapirib bersangiz. Filmni ko'rganda e'tiborsiz ko'ribsizlar-da. Yo, e'tiborli bo'l. Siz qasamlanmoqchi bo'lgansiz. U qahramonni ichi to'la monolog, faqat o'ziga o'zi gapirib yuradi. Garchi orqa tashqariga chiqarmaydi. O'sha uni ham o'qish niyatida bor edi, lekin indamaganim ma'qul deb qoldirdik. Aha, tushunarli. Endi sizning rolingizga to'xtalamiz. Nodira begim,
obraziga. Mohlaroyim. Mohlaroyim. Hali Nodirabegim bo'lmagan. Hali Nodirabegim emas. Ha, hali Mohlaroyim. Hop, endi Nodirabegim albatta g'azallar yozganlar. Kering sizdan bir g'azal ko'ramiz. O'sha filmda. Hozirmi? Voy, keyin demayman-ku, hozir. Mayli, o'sha Nodirabegim. Senariy beraveringlar. Nodirabegimmi, Mohlaroyim, ya'ni o'sha o'smir davridagi o'zi kinomizda da ham bor edi, o'sha qizlar bilan yig'ilishib olib, mushoira qiladigan joylari yoqmayapti rejissyorimizga, opti shap. Yo'q. Sizningizga yoqmayaptimiz. Film 2 soat 18 minutga yig'ildi. Biz kinoteatrga keladigan tomoshabinni vaqtini o'yladik. Juda cho'zilib ketmasin. Ya, film yaxshi chiqsa 4 soat bo'lsa ham tomoshabinlar ko'radi-ku. 4 soat. Hind kinolarini ham masalan. Televizorda yotib ko'rsa ko'radi. Keladi, ko'radi. Ana ko'rdingizmi o'zimga qarata olmayotganimizni aytamiz. Aynan o'sha mayli kinoda olib tashlangan joyini mayli hozir olib tashlangan joyini aytib beradi. Biz olib tashlamaymiz lekin, ha, rejissyor opamiz. Kel senga ey ahli jahon, mamlakati jahon fido. Didalarimga qo'y qadam, har qadamingga jon fido. Lali labing firoqida xuni jigar rizo menga. Sarf qadding qomatlida jon etaram ravon fido. Bo'ladimi? Eh, qoyil. Qoyil, afaring. Mana shu rolingiz sizga qiyinchilik tug'dirdimi yoki yo'q? Qiynadingizmi mana shu rolni o'ynash bo'yicha? Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, filmda Mohlaroyim joylari juda ham bir ko'p emas. Asosan o'sha e'tibor Umarxonga qaratilgan. Lekin shunda ham o'sha sevgi, muhabbat, chiroyli bir sahnalari bor joylari bor. Albatta partnyor bilan ishlashda biroz uyalasiz boshida yoki bo'lmasam chiqisha olmaysiz. Shuning uchun ham shu narsalarni e'tiborga olgan holda rejissyorimiz 2 oy adashmasam 2 oydan ham oshiq oldin vaqt ichida bizni tayyorladilar bir-birimiz bilan. Har haftada o'sha 2-3 martalab chaqirib, repetitsiya deydi-yu, repetitsiya qilib bir-birimizga o'rganib, rolimiz ustida ishlab, rolga tayyorlik. Rolga tayyorlandik. Aha, xo'p, yana sizga qaytamiz Murod aka. Mana shu bir filmda bir narsaga e'tibor berdim. Kecha sizga aytmoqchiman, indamadim, ertaga aytaman deb. Mana shu kelin bo'lib kelasiz-ku siz. Orqada endi qizlar keladi, to'g'rimi? Ikkita qiz kameraga qarab qolgan. Nega menga e'tibor bermadingiz? Ikkita qiz qarab qolgan kameraga. Yo'q, men ham e'tibor berdim. Chap tarafga. Nimaga boshqa to'lmadingiz? Endi o'sha ikkala qiz kameraga qaragisi kelibdi. Tarixda ham o'sha tarixda ham qiziquvchilar bo'lgan ekanda, bizni kim olyapti deb qarab qo'ydi. Tushunarli. Yana bir narsa, nega o'sha oldingi davr so'zlar ishlatilmaganda, zamonaviyroq tilda gapirilgan u yerda? Savolga ham. Agar eski o'zbek tilida bo'lganda, sizlar ko'p narsani tushunmay qolishingiz mumkin edi. Biz filmni o'sha ssenariy jarayonida o'zbek kino milliyligini badiiy hay'atiga rejissyorlik ssenariysini olib kirganimizda hammani oldida men baralla aytganman, filmni zamonaviy o'zbek tilida suratga olamiz, barchaga tushunarli bo'lishi uchun deb. Lekin saroylarda, ona farzand suhbatlarida, xonni Mamatxul bilan suhbatlarida bir 3 joyda qadimiy o'zbek tilidan lavhalar qoldirdik. Ya'ni agar shunday bo'lsa bola qiladur men, keladur sen degan so'zlarni 2 yo 3 joyda ishlatdik. Aynan bu o'sha davrga tegishliligini saqlab qolish maqsadida. Aha, menga to'g'risi filmda bir film yoqdi, lekin bir joyi shunaqa esimda qoldi, hali aytadiku. Agarda bozorda farosat sotilganda, har kim senga berardim degan joycha tayoqdi. O'sha Qo'qon shahrida yaqinda sentyabr oyida o'tkazilgan Milliy hunarmandchilik xalqaro festivalida ham biz o'sha festival doirasida filmni premyer namoyishini o'tkazdik Qo'qonliklarga. Filmdan chiqqandan keyin aynan mana hozirlar shunga e'tibor berdim deyapsizlar. 2 talaba yigit kinodan chiqib ketyapti-da, nimadir deb savol berdim. Men unga e'tibor berganim yo'q, lekin kinoni gapi ishlatilganligi uchun meni esimda qoldi. Nimadir dedi. Agar farosat bozorida sotilganda hozirni o'zida borib sizga olib bergan bo'lardim deb shu gaplarni ishlatdi va bu biz o'ylagan rejamizda bor edi. Filmni so'zlari tomoshabinlarimizni, kino muxlislarini nima deydi? Biz yo'qolib borayotgan bir qaysidir so'zlari ularni esiga solish va ularni bir shu qiziqarli holatlar, qiziqarli epizodlar va aytilgan qiziqarli ohangda aytilganligi uchun ozgina bo'lsa ham ular tilida aylansin degan boshqa so'zlarimiz ham bor. Xudo xolasa premyerada ham yana bir taklif qilamiz. Borib ko'rsanglar, balki yana boshqa so'zlariga e'tiboringlar tushsin. Bo'ldi, yana chaqiramiz, taklif qilishga bo'ladimi? Biz yana kelamiz. Bo'ldi. Endi Shohruh Mirzo obraziga to'xtalsak, mana shu filmni kastingiga biz borganmiz. Alshanoy ko'chada bo'lgan.
siz bilmaysiz. Chiqmagandingiz hali klipga. Kasting. Biz kastingga borgandik. Nega bizni olmadingiz? Biz niyat qilgandik, hech qachon epizodga bo'lsa ham chiqib berardik. Yoki boshqa rejissyorlarga o'xshab sizga ham berish kerakmi? Sizlarning bo'yingiz sal kichiroq. Xonlarga xos bo'lmadi meni nazarimda. Ha, siz nazaringizda? Ham biz esingizdan borganimiz. Endi rasmlarda bu eslagan deyman. Borgan bolalar yigitlar. Hali zilonga dolinadi, rasmga tushadi. Orqada yashil fon bor. Agar ko'rgan bo'lsangizlar, o'sha sabza moylovi bor. 15 yoshlar atrofida bo'lib qolgan xonlarga xos ozgina salobati bor yigitni biz biz hamma rasmlarni ko'rib bo'lgandan keyin ham biz topolmaganimizdan keyin bir uchinchi qayta qidirayotganimizda Shahzodani rolini, ya'ni Shohruh Mirzoni Toji Rahmon Nig'matullayev shu uchinchi karra qidirayotganimizda topildi va o'sha yigit o'ynadi. Sabza maylovli bo'ylarda bo'ydor, endi sal gavdalari ko'rsangiz, sizlar bo'ylar ozgina kichkinada qildi, lekin ozgina. Qolgan filmlarni taklif qilamiz degan umiddamiz. Xo'p, Zumrad aka, qaysi aktyor aktrisalar bilan ishlash qiyin bo'ldi va qaysi bilan maroqli, mazza qilib ishladingiz? Filmda qo'rqib ko'zlar qimirlab ketdi. Tarixiy kino o'zi qiziq. Bu biz mana filmni tayyor bo'lishiga 1 yil 2 oy muhlat ketgan bo'lsa, mana shu muhlatni 53 kuni aynan suratga olish kunlariga to'g'ri keldi. Va mana shu 53 kunda men biror marta nariga nima deydi? Biz guruhimizda mana ishtirok etgan bitta bo'lsa ham aktrisa yonimda isbotlashi mumkin. Biz baqir chaqir nimadandir norozi bo'lib, nega so'zingni yodlamading? Nega aktyorlar tayyor emas degan bir holatlar kam bo'ldimi? Yo'q bo'ldi, bo'lmadi. Bo'lmadi deb 100% ayta olmaganim, chunki kimgadir uzoqroqda turgan bo'lsa, men rost gapirishga choy ichib qo'ydim-da, men baqirgan bo'lishim mumkin, qayerda yurishdan tezroq kel deb, lekin aynan suratga olish kamerani oldida bo'lgan voqealarda bu narsalar takror nima qayd etilmadi va rejissor sifatida men maroq bilan orzuyimdagi rejissor. O'zimni yaxshi ko'rgan filmimni, o'zimni yaxshi ko'rgan O'zbekistonning tarixidagi bir lokatsion joyi Qo'qon xonligini bir kichkina debocha voqeasini suratga oldik. Juda ham yaxshi. Sizchi, Rayhon opa, partnyorlar bilan ishlash, rejissyor bilan ishlash qiyin bo'ldimi? Masalan, 53 kun syomka bo'ldi dedilar, 53 kunda. O'zi 43 kun bo'lish kerak edi, to'g'rimi? Shunaqa. Lekin men bular bilan 20 kun birga bo'lganman. Undan kam bo'lishi ham mumkin, lekin o'sha 20 kunni har bitta kuni esimda-da. Dash ketotganda o'sha kiyimlarim tay osilib turibdi qator bo'lib, ularga qarab yig'lab, yana ko'rish nasib etsin deb ketganman. Shu darajada, shu darajada yaxshi ko'rib o'ynagan. Juda ham. Demak, qiyin bo'lmadi, partnyorlar bilan, rejissyorlar bilan ishlash. Filmga jami ketgan mablag'laringizni chiqarib ola olasizmi? Nima deb o'ylaysiz? 5 milliard so'm ketgan ekan. Bu endi buni chiqishi sizlarga bog'liq, ne menga bog'liq bo'ladi. Agar hamma kelib kinoni kinoteatrda ko'rsa, pul chiqadi uni. Ko'radi deb o'ylaysizmi? Masalan, hozirgi yoshlar faqat komediya yo'nalishidagi filmlar ko'radi, masalan. Yo'q, yo'q, yo'q. Masalan, tarixiy filmga bo'lgan tomoshabinlarda chanqoqligi hozir juda bir komediya filmga nisbatan ham kuchli. Chunki o'tgan bir 20 yillik o'zbek kinosining tarixida mana yaqin o'tmishimizdan shu 2 yil ichida Islom Xo'ja filmi, uning orqasidan Elparvar filmi, uchinchisi bo'lib Qo'qon shamoli chiqyapti. Bu shu bilan tarixiy filmlar yana 3-4 yildan keyin olinadi degani emas. Orqasidan yana tarixiy film, Avloniy filmi, Isoxon To'ra Ibrat filmlari tayyor. Navbat 1 oy, 2 oy uzog'i bilan o'rtadagi masofada hammasi premyera bo'lib, tomoshabinlarni chanqab turgan tarixiy mavzudagi filmlarga chanqab turgan tomoshabinlarni chanqog'ini qondirish uchun bular hammasi. Men o'ylayman, Xudo xohlasa Qo'qon shamoli filmi mana hozir o'zingiz aytib turibsizlar, o'sha Facebooklarda, Instagramlarda munozaralarga, tortishuvlarga, musohabalarga bir sabab bo'layotgan bir film bo'lib turibdi. Balki odamlarda qiziqish bo'lgan uchundir ham shundaydir. Balki odamlar shu mavzuga aynan Qo'qon xonligiga qiziqayotgani uchundir, balki menga qiziqayotgani uchundir. Bu film qanaqa oldi ekan, degan bo'lsa, endi kinoni qildik. Endi bu men o'zimni ishimni yoki aktrisa o'sha syomka jarayoni tugaganda o'zining ishini tugatdi. Biz ham hozir rejissor sifatida men o'zimni ishimni yakunlab, endi tomoshabinlarni bir oldiga tortiq qiladigan davrda turamiz. Men vaqtdan foydalanib, Xudo xohlasa 14 noyabr kuniga bizni Qo'qon shamoli filmimiz premyera kuni belgilandi. Qarang, Xudo xohlasa
juda ko'p narsa o'sha premyera kuni va premyeradan keyingi birinchi haftalikda hal bo'lib qolsa kerak. Ayjir tashlang sizlarni barchaga taklif qilib qolamiz. To'g'risi achinmaysizlar, zo'r filmmaysizlarga. Nima deydi? Kafolat beraman. Xo'sh, yana bir savol. Nega Nodirbegim, ya'ni Muxlaroyning obraziga endi ko'tarilayotgan, endi elga tanilayotgan aktrisa oldingiz, masalan, mashhur aktrisalarni olsangiz bo'lardi-ku. Nega aynan bular? 18 yoshli mashhur aktrisa yo'q. Bu bir. Ikkinchidan, aynan bu nafaqat Muxlaroyning roliga, balki o'sha Umarxon rolini o'ynagan Ilhom Berdiyev ham hali juda katta rollar o'ynarib, kinoda o'zini ko'rsatmagan, lekin kichikroq va o'rtamiyona rollar o'ylab yurgan edi. Men kino muxlislariga, tomoshabinlarga bir yangi chehralar berish maqsadida, balki kinoni bir yangi chehralar bilan tomoshabin boshqacha qabul qilar degan fikrda shunday ish qildik. Aha, Rayhon opa, siz o'zingiz ishondingizmi? Kastingdan o'tding mana shu Muxlaroyning obraziga deganda. Nima bo'ldi? Qanday hissiyotlar kechdi ichingizda masalan? Yoki bilarmidingiz oldindan? Men o'taman deb endi ichingizda shunday fikrlar bo'ldimi? Niyatingiz shu edi. Voy, gapirishga qo'yinglar. Endi mana o'ylashim bo'yicha har bitta odamni sezgi organlari baribir ishlaydi bunaqa narsalarda. Men ham kasting oxirgi kuni kelganman. 3ta qiz kelganmiz. Ham o'sha kastingdan anaqa proba topshirib bo'lgan. Uchalamiz kelganmiz, rejissorimiz aytganlar, foto probada. Yo, siz bo'lmaysiz, g'azalam bilmas ekansiz. Nima qilasiz bunaqa tarixiy filmlarga kastingga kelib deganlar-da. Ana, g'azalni ham o'rganib oldim. Keyin shunda ham meni ko'ynim, yo, men nimadir sezotish ko'ynim deganman-da. Video probada nimadir yoqqanday bo'lganman-da o'yna berganimda. Keyin uyga borganimdan keyin bir oiladan keyin adashmasam bir oyga yaqin muddatda o'sha ikkinchi rejissorimiz sizga tabriklayman. Sizni bosh rolga o'tkazganlarda telefonga 5 minut qarab turganman-da, ishonmaganman-da. Keyin yosh tushgan ekranga. Yo'q. Voy, o'tdimmi deganman-da. Murod aka, sizga nimalari yoqqan bularni? O'tib ketganlar kastingdan. Endi. Endi birinchidan biz Qo'qon xonligi to'g'risida film qildik. Qo'qon xalqini bir o'ziga yarasha hammadan 100% boshqacha O'zbekistonni, masalan, boshqa Samarqand, Buxoro, Xorazm tomonlaridan umuman boshqacha bir chehradagi odamlar bor degan fikrdan yiroqmiz. Lekin Qo'qon xonligi o'zini shu bodom qovoqlik ko'rinishlari bilan bizga bergan tarix, kelgan tarixiy o'sha 1900 yil yaqin paytlardan qolgan fotolardan chizilgan suratlarda, umuman o'sha Boburlarga berilgan elementlarda o'sha ko'zda bodom qovoqligi ozgina, yuzlardagi ozgina bir haligi cho'zinchoqliklar, bir dumaloqliklar qaysidir ko'rinishda, yonoqlarda ozgina o'sha oldinroq nima deydi, o'zini yuzida bir chiqib turishi, bu shakl va shamoil odamni ko'rinishidagi narsa ko'p narsani hal qiladi va biz balki to'g'ri qabul qilganimizni o'sha badiiy hay'atda ham, keyin filmni yopiq namoyishida Qo'qonda ko'rgan odamlarda ham bir shunday e'tirof bo'ldiki, aynan Qo'qon xonligi uchun tanlangan aktyorlar hammasi bizga ma'qul, xuddi qo'qonliklarga o'xshabdi degan e'tirofni berishdi. Masalan, boshqa qahramonlarda aynan biz o'zimiz qo'qonlik deb o'ylagan bir ko'rinishdagi odamlarga qarab tortgan bo'lsak, lekin uni atrofidagi 3-chi, 2-chi va 4-chi doiradagi plandagi aktyorlarimiz ham aynan Namangan teatri, Anjon teatri, Qo'qon shahar teatrlari, Hamza teatri, Farg'ona teatrini aktyorlarini jalb qilgandik va shu tarafdan biz qo'qonliklari chehrasini umumiy yoritishda, umumiy ko'rsatib berishda. Demak, yuzga ham e'tibor berdingiz. Albatta. Qarang-qarang-chi. Xo'p, yana bir savol, hozir aytyapsiz, aynan Qo'qon sitida olindi deyapsiz. Qamishzorlarda ham olingan film, to'g'rimi? Qamishzorlarda emas, To'qayda. O'shandagi qiziqarli voqealarni aytib bersangiz bo'ldimi o'zi? Birinchi syomka kunimiz 6 may kuni edi. To'qayga kelib joylashib, hamma tarixiy kiyim kiygan, qilich taqqan, kamon ko'targan, nayza ko'targan, kimdadir soqol bor, soqoli yo'qlarga soqol yopishtirilgan. Tashqaridan qaraganda ko'rinib turibdi, bular tarixiy nimadir qilyapti degan bir ko'rinish bor. O'sha bizdan 3-4 km uzoqlikda odamlar yashaydigan joy boshlanadi To'qaydan keyin. Shu yerdan tomoshabinlar paydo bo'lishni boshladi. Birinchi o'sha bu yerda siz jiddiy yo'qol, tur. Kelib ular bilan biz yo'q, biz ishimiz bo'lmadi. Ular kelib, bemalar biz aytdik, sal bizga xalaqit bermasdan tomosha qilaveringlar. Bir yoshlari shu 30-40 lar atrofidagi ayol opa keldida.
juda maroq bilan tomosha qildi, hammadan so'rabdi. Nima desa kino, kimni kino san, rejissyorni meni ko'rsatdi, aynan meni oldimga keldi-da. Hammadan eshitgan. Nima qilyapsiz? A kino olyapsiz. Qanaqa kino? Dedi. Endi men to'g'rimi, Qo'qon shamoli degan tarixiy kino olyapsiz, xudo xolasa bugun birinchi syomka kunimiz desam. Dedi-da. Kinoyizda Qo'qon shamolida ro'molim ishda degan ashli bo'ladimi? Aytdim. Bilmadik, qo'ysak dedim, xudo xolasa bo'ladi, o'sha qo'shadan. Shu kundan birinchi kundan juda bir yuqori kayfiyatda bir bu nima deydi, bo'lib o'tgan narsa, balki u opa ham bizni kuldirish uchun, xursand qilish uchun aytgandir. Lekin mana shu ish bizga ma'qul keldi va birinchi kundan juda ko'tarinki kayfiyatda suratga olishlarni boshladi. Tushunarli. Sizga oxirgi savolim. Yana qanday kinolar olmoqchisiz? Qattan bilaman. Yo'q, masalan, hozir niyat bormi masalan mana bu? Niyat. Odamda orzu, havas juda katta bo'ladi-da. Meni kompyuterim to'la bir 78 ta o'zim yozgan ssenariyim bor-da, lekin uni hammasini o'zim qila olaman deb o'ylamayman. Lekin menga bering qilaman. Meni o'zim mana hozir tarixiy film qildim, lekin har bir odamning o'zining qiziqishi bo'ladi. Mana bular uchun men bilan ishlaganlar bildi. Juda mistik janrga qiziqaman. Qo'rqinchli, hali odam ko'rgan deb seskanib ko'radigan filmlarni o'zim tomosha qilishga, tomoshabin sifatida ko'rishga ham maza qilib ko'raman. Yo'q, yo'q. Qo'rqib maza qiladi. Buni bunday filmlarni ko'radigan odamlar agar ozgina seskanib ko'rsa, qoyil qolib ko'radi. Demak, o'sha film o'zining maqsadiga erishdi, ozgina cho'chitdi. Va men o'zim ham shu janrda birinchi qadamimni o'sha 2009-yili Ajinatog' degan bir qisqa metrajli film qilganman. O'zbek tomoshabini qanaqa qabul qilar ekan deb. Va bu filmni 16 minutlik filmmi, 12 minutlik filmmi hamma ko'rib, katta filmni bir parcha deb o'ylashgan, qachon premyerasi bo'ladi? Qachon premyerasi bo'ladi degandan keyin ilhomlanib Kvartirant degan bir ssenariy yozganman. Mana shu bu yilmi yo mana shu keyin bir yil, keyingi yil shu paytlargami premyera qiladigan darajada biz tayyorgarliklar haqida o'ylayapmiz. Kvartirant degan mistik janrdagi bir ozgina o'sha odamlarning hissiyoti bilan o'ynashadigan film qilishga. Demak, tushunarli. Endi esa ko'rsatuvimizni ananasiga ham yetib keldik. Ko'rsatuvga o'rganmasangiz hozir tushunasizlar. Bizni har bir kelgan mehmonlar sahna ko'rinishimiz bo'ladi, ya'ni improvizatsiyaga bog'liq. Xo'p. Bugun sahna ko'rish mavzu shunday iboratki, endi siz farasiz, men Qo'qon shamol film tugadi. Bir ofisingiz bilamiz, ofisingiz ham bor sizni. Ofisda o'tiribsiz, dam olib. O'tiribsiz va siz kirib kelyapsiz. Nima uchun kirib kelasiz? Jahlingiz chiqqan. G'azabda siz aktrisasiz, ey. Rol berildim, bajarishingiz kerak bo'ladi. Faraz qiling, sizga epizodda o'ynagan aktrisadan ham kam gonorar chiqqan. Jahlingiz chiqyapti shundan, ey, jahlingiz chiqmang, qilmang. Jahlingiz chiqyapti. Keldim, janjal qilib ketishingiz kerak bular bilan. Siz ham haligi nima deydi? O'zingizni berib qo'ymasdan, rejissyorlarga o'xshab, bularga tushuntirib, haligi rejissyorlarga o'xshab, men o'zim rejissyorman, lekin janjal qilmayman. Salbiy rol emasmi? Shunaqa rol qilishingiz kerak bo'ladi. Siz esa bularga sekin tushuntirib qo'yib, chiroyli qilib, pul bermasa yana chiqarib olishingiz kerak bo'ladi. Siz esa agar o'xshamasa, xo'p deb chiqib ketsangiz, biz hisobga olmaymiz va boshqatdan qilamiz. Yo'q, mayli, hisobga olmay qo'ya qolinglar oldin. Marhamat, musiqa chalib yuborishadi, siz esa u yerdan bemalol kelaverasiz. To'xtang, to'xtang. Hozir men bular bilan urushishim kerakmi? Yo'q, urush deyish emas. Janja, pul bilan urushishim kerak. Xolasingiz qog'oz va urushga beraman. Generalni men olib yeb qo'yaman. Bermayman. Pul olmaganman-a? Yo'q. 15 ming so'm olgansiz. Shuncha rolingizga 15 ming so'm. Keldingizmi? Marhamat, musiqa. Motor. Es motor. Начали. О, мен режиссер болам. Dilmurod aka? Bu nimasi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Buxgalteringiz meni siz oldingizga yubordilar. Nima deb yubordi? Hamma gonorarini opti. Ilhom aka 2000 dollar opdilar, Bobur aka undan ham ko'p opdilar. Mani gonorarim necha pul bilasizmi? Qancha? 15 ming so'm. Bu nimasi?
Men shuncha bordim Qo'qonga, 20 kunlab qoldim, sochlarimni qoraga bo'yadim, hech qachon umrimda bo'yamagan sochimni qoraga bo'yadim. Sumkadan keyin yana sochimni kesdim, bilasizmi? Bitta shu kino uchun. Sochingni bo'yagan bo'lsang, bizni pulimizga bo'yadi. O'zingizning ketgan yo'q. 20 kun turgan bo'lsang, mehmonxonalaringni o'zimiz ko'tardik. 3 mahal hamma ovqat yedi, 5 mahal yeding. O'qishimcha, o'qishim, shuncha olgan javoblarim, ruxsatlarimcha, shuncha bilimlarimga kim pul to'laydi, a? Shuncha ketgan vaqtimga. Qattan men olaman shuncha pulni. Buxgalteriz uyalmasdan restoran oldiga boring, ular biladilar. Biz hammaning gonorarini teng qilib yozib, hujjatlarini qilib qo'yganmiz dedilar. Qo'l qo'ydingmi? O'sha meni oldim keladigan qo'ymadingmi? Qo'l qo'yganimda ko'p pul yozilgan edi, lekin menga uncha pul yetib kelgani yo'q qo'limga. Kim menga buni javobini beradi hozir? Xo'p. O'zi mablag'imiz kam. Qaqqa borsam hamma shuni bahona qiladi. Men yo'q. Nimaga aynan menga aytmasiz? Siz bu gaplarni boshqa aktyorlarga aytmadingizmi? Ilhom akaga aytmadingiz? Nimaga Bobur akaga aytmadingiz? Ularga ham aytdim. Ha, ular janjal qildi. Sen endi yaxshi qizsan. Janjal qilma. Men yaxshi qizmasman. Men umuman yaxshi qizmasman. Ayniqsa pulga kelganda, umuman yaxshi qizmasman. Kinoga tushayotganda yaxshi qizman deganing, endi yaxshi qizsan. Men pulga o'chma. Pulga o'ch. Men kontraktimni to'lash kerak, bilasizmi? Men shamol ikkisini olaman. Xudo xolasa, mana ssenariylar tayyor bo'lib qoldi. O'sha kinoda men seni gonorarini 2 barobar qilib beraman. Yo'q, hozir qolmadi. Hozirgi 11 yo'q, bunikidan o'sha 4000 dollar qilib beraman o'shani. 4000 dollar berasizmi? O'shani. A, bo'pti. Biz aldashyapti. Hamma dollarda gaplashadi, so'mda gaplashsa ishonmayapti. Yurtdoshlar, ko'rib turganingiz Milliy telekanal va MT Shock Kids ko'rsatuvi. Bizni boshqomiyimiz Indinim kiyim markazi. Siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda. Bizni bugungi mehmonlarimiz ajoyib rejissyor va aktyor Dilmurod aka, Masaidov va Rayhona Basadova va ko'rsatuvimizga a'lo kayfiyat ulashayotgan Zamin cholg'u ansambli. Bizni boshqamiz mana Indini kiyim markazi deb aytib o'tdim. Hech bor ko'rganmisizlar? Endi boramiz. Borasizlar? Taklif qilaman, to'g'risi juda ham, juda ham sifatli kiyimlar sotiladi va arzon narxlarda. Keyingi safar mabodo yana qandaydir film olsangiz, agar buyurtma bersangiz, ular tikib berishadi buyurtma asosida. Bo'ldi. Bemalol filmlaringiz yo'q. Olib chiqsangiz bo'ladi. Endi esa sizlar bilan shart bajaramiz. Qanaqa? Shart. Shartni markazga taklif qilaman. Xo'sh, shartimizni men tushuntirib o'taman. Hozir siz o'z ishingizni qilasiz, rejissyor bo'lasiz. Agar hech e'tibor bergan bo'lsangiz, bugun faqat sizga ko'proq savollar berdik, bularni unchalik ko'p gapirtirmadik. Chunki shart bularga bog'liq bo'ladi bugun. Xo'p, hozir mana ko'rsatuv davomida faqat tarixiy film haqida suhbatlashdik. Hozir esa endi retro filmlar, ya'ni ular ham tarixiy film. Yaqin tarix. Yodga olamiz. Ya'ni Kelinlar qo'zg'aloni filmi. Kelinlar qo'zg'aloni filmida 7 ta kelin bo'ladi, to'g'rimi? Ko'rganmiz o'z filmni? Ha. Siz o'sha filmdagi har bir kelinni obrazini bizga o'xshatib bersangiz kerak. Xohlagan joyidan. Men eslab qolmaganman. Men o'zim yaxshi ko'rganlarni faqat eslab qolaman. Hop, kamida 5 ta. Ucha 5 ta emas. Yo, kamida 5 ta. Yo, faqat sotib qo'yasiz-da. Siz esa baholaysiz. Voy. Siz qanday qilib o'tiribmi yoki turib? Farqi yo'q, nima qilay? Keling, o'tirib olamiz. Hech qanaqa yordam. Baho beradiganlar o'tirganim ma'qul. Yordam? Ha. Mana Timur. Timur. Kelin bo'lib turadi. Farqi yo'q. Menimcha u kinoda har bitta kelinga urg'u berilmagan xarakteri. Berilgan. Berilgan, ana. Rejissyorni gapi. Hamma aktrisa o'sha 7 kelin qoyil maqom qilib 7 xil obrazda o'ynagan. Qani boshlang-chi? To'g'ri. Ana. Mani esimda. Demak, filmni yaxshilab ko'rmagansiz. Yo'q, men filmni yaxshilab ko'rmaganman.
faqat yaxshi ko'rgan qahramonlarimga e'tibor berib ko'rganman. Mayli, siz yaxshi ko'rgan qahramonlaringizni boshlaydi. Mayli, yaxshi ko'rgan qahramon qolsin, qaynonani ham qani ketdi. Qaynonani? E, xohlaganingizni Nigorani ko'rsatib ber. Xo'p. Bema. O'tir. Boshladik. Siz bilan rolingiz qaynona bo'lib turasiz. Farmon bebimi? Ha, bo'pti. Ani joyini oyli olishadi-yu? Ha. Qo'ysin. Qani kelin, siz oyligingizni nimoqchi edingiz? Yo, o'tiradi u. Farmon bebimi? Ha, o'tirgan bo'ladi. O'tirgan joyda edi, turib ayting. Senga qanday yordam beradi? Ayting, mana rejissyor turyapti, sinovda. Xo'sh, kelin, sizga oyligingizdan nima beray? Men bu oyga oyligimga tush, lak, qalam, pomada, podvodka, pudra kabi narsalarni olmoqchi edim. Endi bilsam, shularni xom sanagan ekanman. Bilgan bo'lsang yaxshi bo'libdi. Borib ishingni qilardi. Pulni berdi, ketdi. Aysi. Yo'ki, siz yosh bo'lganda bo'yanishga nima bor deysiz, kelmadimi? Qaraganda nima kerak bo'yanish? Hozir bo'ldi. Bu kelish bo'ldi, bo'pti. Bo'ldi. Yana bitta bo'lsin. Sattinmi? Eng juda ham buni. Hammani esda qolgan. Qas, eng o'cher, o'cherdi beradilar. Boshqa sotdin eslamayapsan? Eshitgan, voy sotdi ya. Eslamayapsan. Eng zo'ri-yu, shpion, ko'ch shpion bu. Ma haqida gaplashyapsiz, shpion haqida. Marhamat, marhamat, eslang, voy. Siz eslatib endi, rejissyorsiz. Mana. Ye, men hozir bu kiyimni undan qila olmayman-da. Mana qani siz o'zingiz yordam berasiz. Qaysi sahnasi o'xshatsizlarni rejissyor sifatida. O'zingiz bularga kasing qovaramiz, bo'ldi buni ham. Ha, video ko'r. So'rang xohlagan narsangizni. Qo'g'on shamolingki. Ne bo'ldi? Sandor, yaxshiroq. Kelin qo'zg'alandimi? Aha. Erkakni rol. Lutfini o'shaligi judaligi sokin ko'rsatsa bo'ladi, lekin o'shaligi Klara opa Jalili o'ynagan juda ajoyib, hali eri bilan kechqurun turguzganda gaplashadi. Nimaga olib chiqdingiz meni bu yoqqa? deydi. Hamma narsa qilsa bo'ladi, lekin eslamayapsan. Sen spektaklni eslayapsanmi, kinosinimi? Kinosinimi? Vay. Abu o'zi bitta musiqa chalib beradi, o'sha kelinlar bo'lib bitta o'ynasa. Qani boshlaylar. Oyjonga raqsimiz yoqdimi? Chakki emas. Meniki yoqdi, sizga qarang mana. Ha, hammangizga alohida gapirsam, o'tir joyingizga. Qo'yil, qo'yma. Shartimizda a'la darajada o'tdingiz dirdim, lekin yo, turing, turing, turing. Bular baho beradilar. Xo'sh, necha qo'yasiz endi? Necha qo'ysiz abro? Butun musiqachilarga rahmat. Mana sizlarga shunchalik eslatib chalib berdi, harakat qildinglar. Harakatga bir 3 baho. Lekin endi hammani oldi bugun shu yarim soat 40 minutdan beri shu yerda o'tirib birga tanish bilish bo'lib qolib, ko'z-ko'zga tushganda uyalmaslik uchun bir bal qo'shamiz. Hammalarga tur. Eh, qoyir. Rahmat. Marhamat, endi sizni studiyamiz markaziga taklif qilamiz. Mana o'yin kulgi bo'ldi, savollar bo'ldi. Endi esa sizlarni quruq qo'l bilan hech qachon ketkizmaymiz. 15 ming so'm berib ketmaymiz u. Lekin sovg'a beramiz. Marhamat, sovg'alarimizni qabul qilib oling. Indining kiyim markazini maxsus sovg'alari sizlar uchun. Ha, endi bu nima deydi, xamir kiyim borasizlar. Hop, ay yurtdoshlar, mana afsuski bu o'yin ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqdi. Sizlarning ko'ngilingizdan ozgina bo'lsa joy olgan bo'lsak, bizning boshimiz ko'kka yetdi. To'padir. Ko'rsatuvimizga a'lo kayfiyat to'lashayotgan zamin, cholg'u ansambli va ko'rsatuvimizning bosh homiysi Indining kiyim markazi. Aziz yurtdoshlar, o'zingizni asrang, biz esa sizlarning ko'ngilingizdan joy olishda davom etamiz. Xayr! Omon bo'ling! Indining siz izlayotganingiz sizni ham izlamoqda.